Qarab turibman meni. Bugungi съёмка miz bo'ladi darvozaning oldi. Xudo xohlasa, shu yerda narx navolar bilib ketamiz. Go'sht po'sh, darvozaning oldi, ichkari yog'i kirib bir layklarni bosib, поддержка da bo'laverasizlar. Oqshom reklama etib ketgan yerimiz mana savdo avjida, ko'z tegmasin. Savdo bo'lib yotibdi. Jasurbek, qalay, harmonlar, omon sog'ona. Savdoga baraka, omon sog'sizlarmi? Voy. Siz sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Odamlar ketdi xo'jalli. Savdo qalay, yaxshimi? Yaxshi, Allohga Bo'ladi. shukr. Siz yaxshimisiz? Zo'r, gap yo'q. Birinchi комментарий o'zimdan bo'ldi menimcha. Havo. Gap yo'q, zo'r. Bo'ladi. Sizlarga omad, yaxshi. Rahmat aka. Savdoga baraka, yaxshi. Sizga baraka. Yaxshi. Aha. Go'sht qolmabdi uyda. Suyak qolibdi, ijen qolibdi-da bu yerda. Pomidorlarning bahosini bilamiz. Pomidor necha so'm? Assalomu alaykum, harmonlar. Pomidorni aytib bering. 10 minglik etsam bo'lmaymi, bodringni? Pomidorni aytib bering. Pomidor necha so'm ekan? Ustaga pomidorni ayting. Pomidorlar 25dan, seni 25 dan. oting aytdi, 10dan скидка bor. E, ondan qaytasiz, ha? Ha. 22dan berasiz onda. Yer ko'proq olsa to'ylarga boyaramiz. Ko'proq ham berasiz. Telefon nomerini ayting. 97da 97 686 83 00. 686 83 00. Mansur atingiz? Badringni ayting. Badringlar 7000 30 badrang deb turibdi. 30 badring 7000, ha? Alma nima alma? Olmalar 5000 so'm, buni olmalar, arg'lar 8dan o'ptim baqa. Buni 20 000 so'm. Toza alma tushmadimi? Arzonlari 5000 so'm, mana ana olmalar keldi mana, zo'r olmalar. Ha, gilasni ayting, gilasni. Gilos 45 000 40 beraman. 45 ming 40 berar ekan gilasni. Buna qulpnay deb ayting. Земляникani. Qulpnoyniki 35 mingdan yana o'lchab turibmiz. 35 Mana mingdan. olma, zo'r olma keldi, 13 dan beraman. 13 dan berasiz, ha? Bunodan beraman 13 dan. 13 danmi? Ova. Iri olmalar. Banancha bo'ldi. Bananlar 24 ming 23 beraman. 24 23 berasiz, ha? Ha, shunday baholar. Bu yog'ini bilamiz. Pomidorlar aytib bering. Pomidorlar ayting, сестра. Bo'ldi, bo'ldi. Pomidorda. Pomidor 25. Pomidor 25, shogirdlar bor ekan mana. Bodringni ayt. Bodring 5000 so'm. Bodring 7. Demak, savdo jonli bo'lib turibdi. Piyozmi? 35 ming. Ma болгарский mayda qo'y bo'lsa. Maydasi 15 ming ekan pomidordan. Pomidorni ayting, сестра. Крупный pomidorlarni. Nechadan? 25. 25 dan. Ma kattasini? Bular 22 dan. 22 dan, ha, kattasi. Чеснок ne? Чеснок lar 3 tanasi 10 ming. 3 tanasi 10 ming. Bodring? 5 ming. Bodringning kilosi 5 ming so'm ekan. Alma necha so'm? 6 ming so'm. Mana necha so'm qutisi? 5 ming so'm. 5 ming so'm ekan. Qani ey! Kaç işte. Patirni ayting, patir necha so'm? Qizil ne? Ha? Qizil ham 10 mingdan. Zag'ara necha so'm? Zag'aralar 5 ming. Kichkina nonlar necha so'm? Mana nonlar necha so'm mana shu patirlar? Saylagani 10 ming, ha, patirlar. Kommentariyada yazarasizlar, arzon, qimmat. Patirlar 10 ming deydi. Endi bu yog'ida go'shtlar qolgan bo'lsa, go'shtlarning bahosini bilib harakat etamiz. Sabring aytchi ora. Assalomu alaykum. Salom, salom, yaxshimisizlar, qarmanglar. Shukur, yaxshi. Kırsaoğlu 5 ming so'mdan. 5 mingdanmi? Uchovi 10 mingdan bo'ladimi? Uchovining arg'isi. Uchovi 10 ming mana shu, ha? To'g'ri keladi. Zuni pasta necha so'm? Zuni pasta 89. 89 ha? Ki buni qarachayman u bu. Qaracha Ayşe 10 mingdan. Aysha degani 10 mingdan, ha? Seylagan chaying 10 ming so'm. Qaracha degani 10 mingdan. Alloh Sulton 6 ming diyorum. Ha, mana Sulton 6 ming, ha? Qarachay bu da. Qaracha. Keyin shimishka moylar. Shimishkama 22 21. 22 21. 20 dan ham bor. Ha, Bu 15 dan ham bor. 20 dan ham bor ekan. 10 ming so'm bu menimcha. 10 ming. Ulan kattasi yo'q, yechasi bilinmaydi. Ha? Yechasi yo'q. Iyasi bor buning. Yecha. O'zim oldim. Ha, bu razmeri bormi deydi buning. Razmer bor ava. Buyoqqa bering razmerni. Razmerni. Yugurak noslilarni oting, yugurak noslilarni. Shu yerdamidi yugurak nosli? Iyasi yo'qmi deyman. Iyasi yo'qmi ha? Ha, oytaqa noslilari. Uchovi 10 mingmi? Ha, uchovi 10 ming. Mana yoqda sut. Necha so'm? Enaxon degan. Enaxon opa, sutni ayting. 8 ming. Sut 8 ming, ha? Yaxshi emas, qatiq bu. Qatiq 8 ming. Sut necha so'm? Sut 6 so'm. Sut 6 ming. Ha. Go'sht necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Go'shtning kilosi 105 ho'kizchami? Bovurlar nedan? Bovur nechadan? Go'sht baq ekan bovurlar. Achchi burch necha so'm? Achchi burch. Achchi burch to'rtovi 10 ming. To'rtovi 10 ming. Mana болгарский ne? 30 ming so'm ekan. Голубцы pishadi undan, ha? Badranglar necha so'm? Mana pomidor. Pomidor 25. 25. Mana irilarini? 15. 15 ha irilari. Badranglar necha so'm? 5 ming, 7 ming. 5 ming. Чеснок? 10 ming so'm. Birovi 10 ming. Oyoq ketdi deng, oyoq. Oyoq ketdi. Oyoq ketdi. Xo'sh, signal. Signal kerak, bu yerni tuvi. Yo'llangiz bo'laversin. Ma go'shtning egasi bormi ekan? Necha so'm go'shtni aytib bering, bahosini bilib keting. Go'shtning bahosi 110, ha? 110 ming so'm go'shtning bahosi. Qarmanlar, qarmanlar. Shashlar ayt. Assalomu alaykum. So'lag'i yetib turibdi. Va alaykum salom. Qarmanlar, omon sizlarmi? Voy. Bovurlar yaltirab turibdi. Bovurlar ham hammasi yaltirab. 12 mingdan. Bonuslar bormi axir? Bor. 10ga 1, ha? 10 палка olgan, 1 палка подарка. Noni choy ichida. Так, nomer 137 do'kon, kelaverasizlar. Mana лопатка necha so'm ekan? Лопатка necha so'm? Assalomu alaykum. Dastasini 50. Dastasiz ne? Dastasiz 35 dan ekan лопатка lar mana. Mana belning bunday xil necha so'm? 50 ming so'm, ha? Ketmanning ulqonlari necha so'm? Qar qata tag'in? Dastasizmi? Dastasi bilan 80. Dastasiz 60. Mana shunday ekan. Assalomu alaykum. Pomidorlar ayting, pomidor necha so'm ekan? Pomidor 25. 25. Так, yana nima bor? Чеснок lar necha so'm? Assalomu alaykum. Чеснок ayting. 10 ming so'm. 10 ming so'm. Bodringlar necha bo'ldi? 5 ming. 5 ming, 7 ming. Ha. Ma ulqon shimishka moy necha so'm ekan? Русский, русский. Shimishka moyni aytib bering. Assalomu alaykum. Ulqon. Ha. 110 ming deydi. Lekin bahosini ko'rinmay turibdi bunda. Ha, mana yoqda yozib turibdi, mana bu yoqda yozib turibdi. Va oq moy, oq moylar 100 ming ekanda. Gilaslarni ayting, gilaslar necha so'm? 10 ming so'm. Клубника necha so'm? Pomidor? Pomidorlar 25 ming so'm. 25 dan pomidorlar. Badrangning bahosi ma'lum. Assalomu alaykum, qarmanglar. Go'sht necha so'm bo'ldi? Necha? 110 ming so'm. Ijanni? 120 ekan. Yaxshi savdomiz ketsin. Go'shtning bahosi shunday. Bu yerda pomidor arzon bo'ladi yaxshi. Pomidor ko'ramiz, ba'zan qolgan bo'lsa tushib ketamiz. Bodringlar 7 ming deydi. Болгарский necha so'm ekan? 30 so'm ekan. Клубника ne? Клубника 30. Bu bir kilosi 30 mi? Ha, kilosi. Mandarin necha so'm? Mandarin 25. Bodring bunalar necha so'm ekan? Badranglar 7 so'm. 7 mingmi kilosi? 5 mingdan mi? Ha, 5 bodring 7 ming. Ma pomidorlar ne? 20 ming. 20 ming. Bunalarning meydalari? 20 ming. Bugun shunday bugun. Ha, 20 ming. Yaxshi savdo, 20 ming deydi. Клубника necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 35 ming so'm ekan. Olma necha so'm ekan buni? 8 ming. Ha, yaxshi savdo. Так, go'shtning baholarini bildik. Mana yerdagi go'shtlar necha so'm ekan bahosi? Assalomu alaykum, Farmon. Go'sht necha so'm? Go'sht 110 ming so'm. 110 ming so'm ekan go'sht. O'gitcha qo'y. Moylar nedan beryapsiz? Mayli, kelishgandan. Ha, kelishtirib beraverasiz. Yaxshi savdo. 110 ming deydi. Go'shtning bahasi. Go'shtning baholari ana shunday. Endi buyog'ida vaqtimiz ham chegaralangan. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar. Obuna bo'ling, layk bo'ling, reklama xizmatlari kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlar bo'ladi. Bolajonlarimiz maza qilyapti mana. Sen ham uchdingmi? Kim? Sen? Yo'q. Uchmadingmi? Ertaga. Bolajonlarimiz maza qilyapti mana. Haydaga so'rag'onlar Kirib Jumaniyazovda. Jumaniyazov maktabning stadionida. Kechki sayl bo'ladi. Endi bular oqshom kelgan. Endi Xudo bilan uncha kun yurishadi. Havolashaverasizlar. Yana to'xtadi. Laykni bosib obuna bo'ling. Atir gul terib cho'llardan, guli rayhon chamanlardan. Atir gul.